Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, gaz 53 va umuman olganda yuk mashina ishqbozlari bormi o'rtoqlar? Xudo xolosa yuk mashinani zo'r nolaman, xudo xolosa yoraman deganlarga mana sizlar uchun. Mana o'zimizning avtomobillarda masalan navorot qilib tashadi, endi inovarka deb yuborasiz. Mana yuk mashinani ham endi buni ko'rib inovarka ham deb yuborasiz. Endi 53 endi qaranglar, buni ma'lumot berganlar bir o'qib chiqsam, вообще bu oddiy mashina emas ekan dedim. Xudo xolosa, endi ma'lumotlar beraman, vaqtdan ko'p olmayman. Boshlovurdik. Bunaqasi har doim ham chiqib o'rmaydi. Tezda ovolasizlar. Ketdik. Gaz 53 endi bizni tilda 53 deyiladi, bu yangi vipska. O'sha gaz 3307 mana sotilyapti o'rtada, xudo xolosa. 1992 yil Samas var. Ma'lumotlar eshitaverasizlar, mana ketdik. Zil korobka qo'yilgan. Ruchnoy ham zildiki. Zil barabar. 6 ta balon, o'sha zil balon deb yozib qo'yganlar. 6 ta o'sha kalpak turetski ekan, turkiyaniki. Xullas, inchi zildiki, orqa faralar Euro Kamaz. Bu 53mi yo inovarka yuk mashinami devoringiz keladi, devoringiz keladi. Endi bu yoqqa qarayman. Protumanni fara, охотный o'sha projektor, salonda o'sha knopkachni galogen, o'sha monitorni magnitofon xullas. Pioner kolonka, yangi ekan kolonkasi, oyna ham suv sepadigan ham ishlaydi ekan deyaptilar. Orqa va oldi kameralar qo'yilgan. Mana zadni vid, oldi vid kameralari ham bor, hamma yo'g'i. Bagajni ham ruxsatnomasi bor ekan o'rtoqlar. Endi bu manzil Toshkentda. Toshkentlik akalarimizdan bitta repertuarni ko'ringlar, xudo xolsa. Niyat qilganlar bormi? Niyatingizga yeting. Bitta olaman, zo'rini olaman deganlar, mana sizlarga puliga kelsak o'rtoqlar. Meni fikrim o'rtoqlar, endi 53 11.5 ming yana kelishilamiz deb aytayaptilar o'rtoqlar. Nima deb o'ylaysizlar? Kommentda fikringizni o'qiyman, xudo xolosa. Menimcha, meni fikrim normal, endi sustainani ko'rib turibsizlar mashinani. Endi misol gazellar ham 13 ming, 14 ming. Bu aslida endi solishtirib bo'lmaydi-yu, lekin mana bunaqa 53 deb har doim ham ko'rolmaysiz. Endi bu yog'i endi maqtash emas, endi prosta ko'rib o'zim ishqbozman. Qozib qoldim. Mana video past telefon raqam, mana shuni aloqaga chiqib, xudo xolosa ovolasizlar degan umiddaman. Tezda mana sotilib ketmasin. Endi gaz baloniga ma'lumot bermaganlar, lekin mana rasm tashlanganlar, shu 4 ta metallari bor. Qolgan ma'lumotga egalari telefon qilib ovolasizlar. Menga bor bergan ma'lumotlari shu, menga rasm video tashlashgan, men sizlarga yetkazdim. Xudo xolosa zo'r nolaman deganlarga jo'natib qo'yasizlar, ya'ni salomlar ham shukran ekan. Sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepadan qil murojaat qilinglar. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti. Bozorga borib o'tirmang. Xudo xolosa, avvalo nasib. Lekin bizda sotish koeffitsiyenti yuqori. Ancha odam ishini bitiryapti, o'rtoqlar. Bemalol buyurtma beraverasizlar, xudo xolosa. O'rtoqlar har doim ham chiqmaydi. Bunaqa gaz 3307 yangi 53lar. Faralar ham vaqtli chiroyli chiqqan, xudo xolosa maza qilib bo'lasizlar. Endi bu yuklaringiz ham kelmaydi. Olganingiz ham keyin endi xudo xolosa shu ovolinglar maza qilib bo'lasizlar. Ko'rishguncha.